Qanaqa darvoza kerak sizlarga mana? Bay. Egalariga buyurma chiqsin darvozalar. Shtampovkaning original variantlari. High-tech, neoklassika, high-tech, skromniy variant. High-tech Dubay. High-tech nержавейкали. Neoklassika darvozamiz. Sifatini ko'ring mana sifatini. Bu yoqda yana bitta yangilik dizayndagi high-tech. O'zimiz chizmalarni chizgan holatda yasaganmiz. Samarqand shohona darvozamiz. Atrofi nalishnilari bilan. Dubay fason. Samarqand fason. Bu ham o'ziga yarasha Samarqand fason bu ham. Tepada yozuvlari bilan. Yana qanaqalardan ko'rsatadi darvozani. Qaysi biri yo'q sizlarga? Siz dedingizga qaysi biri ma'qul keldi? Pechatli, shtampovka, hamyonbop variant, bir uch listi. Birisi ham shtampovka. Rushnoy darvoza, yangilik dizayn, bu ham figura arkalariga e'tibor berasizlar. Bu darvozadan 4 ta yasaganmiz, 5 ta, 5-inchisi hali bitgani yo'q. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi. Buni ham tevasi lazeri bor. Undan tashqari ham darvozalarimiz bitib turibdi. Bu darvozalarning hammasini olib chiqib kirdi. Xudo xolasa to'liq materiali, narxi, sifatini obzorni qilamiz YouTube'ga. Darvozani ko'ring, o'zingizning bahosini berib qo'yasizlar. Qalay aka? Yaxshiman, sizlar. Darvozalar yoqdimi? Ideal chiqdi darvozalarimiz, xudo xolasa.